Хоп, mayli, все. Начало хорошее, скажи. Все, ладно, odamlar assalomu alaykum. Qanaqasizlar? Charchamayapsizlarmi? Ishinglar, uydagilar hamma yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Xullas, ko'rib turganimdan xursandman. Bu birinchi urok bo'lgani uchun, birinchi dars bo'lgani uchun bu скорее всего уже dushanba kuni chiqyapti. Qolgan darslar уже ertadan chiqadi, chunki qolgan darslar sal zerikarli. Ammo hozirgi qilayotgan birinchi darsim bu просто maslahat, если что. Но bu yerda 80% informatsiya bor. Ya'ni 80% eng muhimli narsalar bor. Rus tilini o'rganaman deydigan bo'lsangiz, mana sizga anu qizil tabletka qidiradi-yu, odamlar qanaqadir sir qidiradi-yu, mana sizga o'sha sirlarni aytib beraman. Mashina ko'rsangiz, bo'ldi, qolgan mashina ko'rib, mashina qilsangiz, boshqa hech nima qidirib o'tirish shart emas, если что. Вот, redaksiya ham qilib o'tirayman, boshqa ham qashqa ham qilib o'tirayman, как есть просто снимаем, как есть просто shunday выкладывать qilaman. Mani просто целям ozgina такой домашняя atmosfera, уютная atmosfera создать qilish. Chunki bundan keyingi ikkita dars bu ozgina обучающий dars bo'ladi, прям sal qiyin bo'ladi. Ozgina, если что, uxlab qolish ehtimolingiz bor. Вот. Xullas, bugungi darslar o'zi не только anaqa, но qanaqadir, молодец, не только anaqa, но только qanaqadir. Хорош. Вообще bugungi цель bu birinchi navbatda sizga anaqa ham reklama ham qilib o'tib ketaman. Если что, платный телеграм-канал, но это потом. Просто oldindan aytib qo'yaman, что menga yana narsa sotishyapti deb o'ylamanglar. По факту так и есть, если что. Вот, qaranglar, birinchi maslahat, qanchalik jinicha eshitilmasin, просто gapiring. Praktika bo'lishi kerak. U praktika bo'lmasa, nima qilishingizdan ham hech qanaqa foyda yo'q, xullas. Chunki sizni birinchi eng katta o'rganayotganingizdan maqsad ham, boshqa ham qashqa ham bu faqat gapirish. Siz gapirishni soqo'dan o'rganmaysiz. O'shani hisobi bilan siz faqat gapirishingiz kerak. То есть praktika. Опять же, mani Rossiyadan ko'rayotganlar bor, boshqa davlatdan ko'rayotganlar bor. Agar praktika qilishga odam bo'lmaydigan bo'lsa, sizda bizda Telegram gruppa bor. Если что, описаниеda hammasini qoldirib qo'yganman. O'sha описаниеdan shundoq kirib bemalol ko'rib o'tirsangiz bo'ladi. O'shanga kirib olib, biz u yerda ruscha gaplashamiz. Опять же, qarang, iloji boricha ruscha gapirasiz u yerda. Tushunmagan narsalaringizni so'rashingiz mumkin o'zingiz tilingizda, tam o'zbekchada. Но опять же, o'sha narsani iloji bo'lsa ruschada so'rang. Biz ham ruscha tushuntirib beramiz, чтобы tushunishingiz uchun. Agar tushuntirib berganimizda ham tushunmasangiz, yana qaytib so'ravering, to tushunmagunizcha so'ravering. Uyalish kerak emas. Menimcha eng katta problema bizani xalqda eng katta problemasi bu uyaladi. Просто сними вокруг, что есть. Odamlar o'tib ketyapti-da, чтобы sizlar tushunishinglar uchun juda ham ko'p odamlar, amam bu yerda просто yo'lning o'rtasiga o'tirib olganman. Odamlar mana shu yo'ldan odamlar o'tib ketadi. Men просто o'tirib olganman, и как jinnidayman. Hozir даже mana shu yerdan 4-5 ta odam o'tib ketdi, menga qarab o'tib ketdi-da. Как будто я не знаю, я человека убиваю, я не знаю. Вот, но даже суть не в этом. Qo'rqsangiz, uyalsangiz, nimadir qilsangiz, mani fikrim, yana bilmadim, mani fikrim hech nimaga erisha olmaysiz. Bu опять же hozir 21-asrda 2026-yilda yashab kelyapmiz. Qo'rquv, uyaluv degan narsa bo'lishi kerak emas deydi odamlarda. O'zingiznikini olishingiz kerak-da. Bo'ldi, o'zingiznikini olishingiz kerak, chunki agar qo'rquv, uyalib yursangiz, og'zingizdagi oshni oldirib o'tirasiz. Bo'ldi. Короче, odamlar, срочное включение esman chiqib qolibdi-da. O'shaning uchun mana shu yerda aytib o'taman. Agar sizni mabodo nima deydi, aksentim bor, unim bor, bunim bor deydigan bo'lsangiz, если что, sizga eslatib o'taman, что aksent даже menda bor. To'g'ri, siz eshitmasligingiz mumkin buni. Buni в основном носительlar eshitadi, что meni aksentim bor. И bu normal holat. Ya'ni siz hech bo'lmaganda ikkita til bilasiz. Siz yo deganda ikkinchi tilni o'rganyapsiz. И именно поэтому aksentingiz borligi bu normal holat. Endi опять же bizda O'zbekistonda в основном ingliz tilini o'rganishadi. Meni ham ingliz tilim juda yaxshi. Og'aynimlarniki ham hammaniki в основном yaxshi. И siz hech bo'lmaganda ikkinchi tilni o'rganyapsiz. Опять же, agar 3-chi yoki 4-chi til bo'lmasa. Опять же, 3-chi yoki 4-chi til o'rganayotgan bo'lsangiz, что aksent normalligini men aytmasam ham bilasiz. Значит, скорее всего, ikkinchi tilni o'rganyapsiz. Поэтому aksent bu normal holat. Odamlar sizlar ona tilingizda gapirmayapsizlar. Bu narsani hech qachon unutmanglar. Ito, meni ona tilimda aksentim bor. Meni даже o'zbek tilida aksentim bor. И bundan ham achinarli holat, men o'zbek tilini ham zo'r bilmayman. Я вообще не знаю. Ты вообще татар. Вот, meni
даже o'zbek tilida ozgina aksentim bor, o'zbek tilini ham zo'r bilmayman. Men tan olaman, mani borim shu. Men o'zimdan kimnidir yoqib, men yomon ko'raman bu narsani. Agar aytmoqchi yana bitta narsa, anjanli bo'lsanglar, iltimos bitta narsa, Telegram chatda yozishasizlar-yu, голосовой bilan yozishinglar, iloji bo'lsa anjanja gapiringlar, akalar. Yomon yaxshi ko'raman anjon tilini. Bu negativ emas, если что, сразу aytaman. Anjon tilini yomon yaxshi ko'raman. Серьезно. Agar niyatingiz gapirmoqchi yo bo'lmoqchi bo'lsa, chatga shunday kiring, o'tda biz oilamiz. Hammamiz bir-birimizni juda yaxshi taniymiz, plus minus. Agar yangi kirayotgan bo'lsangiz, nimadan gap boshlashni bilmasangiz, o'zingiz haqingizda просто gapirib bering ruschasiga. Я так-то, мне столько-то lет, нахожусь здесь, мое хобби и т.д. и т.п. Bo'ldi, по-любому odamingizni qidiradi. Misol uchun, o'tda futbolga qiziqanlar juda ko'p. Men Formula 1 ga qiziqaman. То есть ko'ryapsizmi? То есть har xil hobbili odamlar yig'ilgan o'tda. Hammamiz oddiy odammiz. Men o'zimdan ustod yasab olmayman. Yana bitta muhim qoidalardan bittasi, chatda muhim qoidasi. Agar nima deyishni bilmasangiz, meni просто Sardor deng. O'zi bro, brat, jiga deyish ham mumkin, если что. Yana nima deb chaqiraylik desangiz, agar jab bo'lmay ketsangiz, ustoz Shifu desangiz bo'ladi. Men sizda keyin o'zim nimadir topib olaman, ajdarho jangchisi deymanmi, nimadir topib olaman xullas. Undan muammo yo'q. Xullas, birinchi saviya shundan iborat. Gapiring, agar siz rus tilida razgovorni уровеньga chiqmoqchi bo'lsangiz, gapiring, bo'ldi. Sizga milliondan anaqa kerak emas. Просто gapiring. Gapirish uchun soqovdan o'rganmaysiz. Eng yaxshi usuli bu gapiring, bo'ldi. Beyler, yana bitta срочно включение. Hozir esimga tushib qoldi bu narsa. Hadi, esimda yo'q edi. Короче, mayli. Bu mayli. Xullas, mavzu nimada? Telegram chatda ikkita qoidasi bor. Birinchisi, bir-biringlarni hurmat qilinglar. Bir-biringlarni so'kmanglar, o'qimanglar. Agar в крайнем случае bunaqa narsaga boradigan bo'lsanglar, men sizdan chiqarib yuboraman. Chunki bizning niyat nima deydi? Odamlarga o'rgatish, xato qilish, boshqa narsa u yoq bu yoq, buni hammasi normal holat. Так что aytmoqchi bo'lganim, bir-biringlarni hurmat qilinglar. Chatni ikkinchi eng muhim qoidasi. Bu o'g'il bolalarga tegishli. Bolalar, bu tanishuv gruppa emas. Qarasho? Bu yerda odamlarning hammasi bitta maqsad bilan yig'ilgan, ya'ni rus tilida gaplashishni o'rganish. O'shaning uchun bu narsani inobatga olinglar, bu narsani bilinglar. Qizlarning lichkasiga o'tib, gap otib, u yoq bu yoq narsa bo'lmasin. Agar bo'ladigan bo'lsa, qizlar, если что, men o'tda o'zimni lichniy akkauntim bor. Menga tashab qo'ysangiz bo'ladi, что конкретно mana shu bola meni lichkamga yozyapti desanglar, men chiqarib yuboraman, bolalar xafagarchiliklar bo'lmasin. Umuman qaytib ko'rolmaydigan qilib chiqarib yuboraman. Так что, sevgi bilan, boshqa narsa bilan, bu tanishuv gruppa emas. O'sha narsani inobatga olinglar. В принципе, bo'ldi. Menimcha boshqa hech nima esimga tushmasa kerak boshqa endi. Вот, shu o'rtada qarang. Сразу aytib ketaman. Bundan buyog'iga pulli Telegram kanalimning reklamasi bo'lib ketadi. Если что, сразу aytib o'taman. Pulli Telegram kanallarning afzalliklari, nimaga men kurs qilmayapman-da, endi pulli Telegram kanal qilaman. Hammasini aytib o'tib ketaman. Qarang. Birinchi navbatda chat haqida gapirib beraman men sizga. Biz o'tda haftada bir marta biron bir o'yin qilamiz yoki biron bir debat qilamiz. Вот. Sizga maslahatim, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, сразу pulli Telegram kanalimni sotib olmang. Chatda bir hafta, 2 hafta ozgina o'tiring, ko'ring, atmosferani ko'ring. Вообще sizga to'g'ri keladimi bu atmosfera, to'g'ri kelmaydimi? То есть, meni maqsadim, men hozir mana shuni olmasang bo'lmaydi emas. Ozgina ko'ringlar, odamlar, ozgina mana buni ishlatinglar, ozgina o'ylanglar, ko'ringlar, obstanovkani ko'ringlar, vibe-ni ko'ringlar, aktiv bo'linglar, eng muhimi. Chunki meni pulli Telegram kanalimga hamma ham kirmaydi. Agar men kirib ketaman deb o'ylasangiz, adashasiz. Meni pulli Telegram kanalimga kirganingizdan keyin agar aktiv bo'lmasangiz, undan foyda yo'q. Faqat aktiv bo'lish kerak. Pulli Telegram kanalim u kanal emas, u super chat o'zi aslida. Har xil temalarga bo'lingan bo'ladi, debat bo'ladi, har xil o'yinlar bo'ladi. Men har xil o'yinlarni aytib o'ta olmayman bu yerda. Telegram chatda qilaman men u narsani. Agar qo'shilib olsangiz, nima qilib olsangiz, kuzatib borsangiz bo'ladi. Har shanba yoki har yakshanba kuni bo'ladi u o'yin. Har shanba kuni qilaman dedim men. Debat bo'ladi, har xil o'yinlar bo'ladi, mavzular tanlanadi. Har xil darajadagi odamlar qo'yiladi. Xullas sporlashamiz. Buni ham katta plus tarafi bor, odamlar tushunmaydi qanaqa plus tarafi bor. Agar siz shu tilda sporlasha olsangiz, siz bu tilda точно gapira olasiz-da.
Chunki mandraj ushlamaysiz, hech nimadan qo'rqmaysiz, qo'rquv bo'lmaydi, boshqa qashqa. Xullas, debatda yana informatsiya qidirasiz, ya'ni ruscha informatsiya qidirasiz. Xullas, debatning вообще katta foydasi bor. No, даже суть не в этом. Undan tashqari har xil o'yinlar ham bo'ladi обязательно Telegram kanalda. Men o'ylab qo'ygan narsalarim juda ham ko'p. No, bu narsani ko'pini men Telegram pulli super gruppada qilaman. И, конечно, соответственно, pulli anaqada gruppada, super gruppada o'tda debatlar ko'proq bo'ladi. Haftasiga 3 marta, 4 marta bo'ladi. Endi не только debat, har xil o'yinlar ham. То есть interaktiv orqali tilni o'rgatish bizning niyatimiz. Вот. Опять же, agar siz nima deydim? Sertifikatga tayyorlanayotgan bo'lsangiz, u yoq bu yoq qilayotgan bo'lsangiz, bu narsa ham sizga juda ham katta plus bo'ladi. Nima sababdan? Как минимум, потому что o'tda har xil уровеньlarga bo'lingan. Ya'ni A1, A2 uchun отдельно bitta chat bor, и отдельно bitta anaqa bor. Kitoblar to'plami bor. B1, B2 daraja uchun отдельно bitta chat, отдельно bitta kitoblar to'plami. И C1, C2 uchun ham xuddi shunaqa. И xuddi shunaqa debatlar ham bo'linadi har xil gruppaga, o'yinlar ham har xil gruppalarga bo'linadi. И plus lug'atlar to'plami, kerakli kitoblar to'plami, ertaklar to'plami, ashulalar, undan tashqari bilanim, nima edi? Как это называлось? Kinolar, вот, kinolar, multfilmlar, seriallar, hamma narsasi to'yis to'planib boraveradi. O'sha Telegram, pulli Telegram gruppada hamma narsa bor, если что. Вот, keyin xullas nimaga men kurs qilmayman-da, imенно Telegramda pulli super chat qilmoqchiman. Meni filosofiyamga to'g'ri kelmaydi. Aytib o'tganimdek, menga pul ber, bilgan o'qiyni degan narsa emas. Опять же, Telegramda kurs sotayotganlarning ham niyati unaqa emas. Menimcha, yana bilmadim. Men faqat o'zim uchun gapira olaman. И men o'tda uslovni pul qo'yib qo'yganman, chunki baribir tekin narsa unchalik qadrlanmaydi degan narsa bor edi. И bu haqiqat, o'zi bu narsani shundoq ham bilardim. И Telegram chatda xuddi shu aytganimdek narsalarni tekin qo'yaman. Zo'r kelsa 20 ta odamda, atak o'tda 90 ta odam bor. И yozsa ham zo'r kelsa 15 ta 20 ta odam yozadi. Men undan ko'ra pulli qilaydi, o'tda 10 ta 20 ta odam to'playdi, no sal qiziqarliroq qilaydi. Menga shu ko'proq kayf beradi, чем kanalimda грубо говоря 10 ming ta odamni ko'rish, Telegram gruppamda 20 ming ta odamni ko'rish или Instagramda 400 ming ta подписчик ko'rish menga kayf bermaydi. Menga odamlar bilan gaplashish kayf beradi. Men o'shaning uchun meni maqsadim shu. Yana bitta plus afzallik taraflari. Telegram chatda именно nimaga kurs emas, именно Telegram super chat, chunki o'tda meni o'zim o'tiraman и meni yordamchilarim nasitellar o'tiradi. Hammasi o'sha yerda bo'ladi, hammasi nimasi bilan yozilgan, niklari bilan. Agar o'tda admin bo'lsa yoki qanaqadir nima bo'lsa, ular bemalol sizga o'rgatishi mumkin agar men qanaqadir aktiv bo'lmay qolsam. Вот. Опять же, iloji boricha o'zim qilaman, chunki bu meni proyektim и iloji boricha bu narsaga men o'zimni nima deydi, я душу вкладываю bu narsaga. Вот, men расфоршить qilish niyatim ham yo'q, но meni fikrim kurs sotgandan ko'ra menga mana shu narsa именно afzalroq. Xo'p, puliga keladigan bo'lsak, bu oyiga 300 ming so'm bo'ladi. Опять же, где-то 2-3 oydan keyin bu narx по-любому oshadi. Sizlar faqat 300 ming so'm shu narxda qoladi degan narsa emas. Men сразу hamma narsani aytib o'taman. Ochiq oydan gapirish yaxshi ko'raman men. O'zi naturam meni shunaqa. Boshiga 300 ming bo'ladi. Опять же, siz agar birinchi qo'shilayotgan bo'lsangiz, sizga birinchi 3 kun tekin bo'ladi u. U Telegram super chat sizga birinchi 3 kun tekin bo'ladi. Siz ko'ring, kiring, aktiv bo'ling, u yoq bu yoqni ko'ring. Sizga to'g'ri kelmasa, to'lamaysiz. Bo'ldi. Agar yo'q, menga yoqdi, u yoq bu yoq deydigan bo'lsangiz, bo'ldi, просто to'laysiz 1 oy. Har oy 300 ming so'mdan bo'ldi. И 3 oylik ham bor, 3 oylik tarif ham bor, 6 oylik tarif ham bor, 1 yillik tarif ham bor. Если что kirib ko'rsangiz, уже nima qilasiz? Ko'rib borasiz. Вот, no, aytib o'tganimdek, birinchi podpiska, adashmasam, birinchi podpiskani 300 ming qilib qo'yaman, u yog'iga 400 mingdan qilib qo'yaman. Может быть. Но может быть так, что hammaga birinchi oy 300 ming, и siz уже kirganingizda balki men sizni bilmayman qachon ko'rasiz buni. И keyin kirib ko'rganingizda balki bu narsa уже 400 mingdir. O'shaning uchun so'kishdan oldin mana shu narsalarni aytib o'tib ketay, momentlarni. Вот, ana endi
reklama tugadi. Xohlasangiz qo'shiling, xohlamasangiz qo'shilmang. Bu faqat sizning qaroringiz. То есть это ваш выбор, а я уважаю выбор каждого человека. Вот, o'z zapis ketyaptimi o'rta? Ketyapti, o'tirmadi degan. Xo'p. Keyingi maslahatim, bu ikkinchi savetim. Agar nimangiz bu словарный запасинgiz kam bo'ladigan bo'lsa, bu banalniy savet, lug'at yodlang. No, lug'atda qanaqa yodlang? Misol uchun, men har doim misolga kniga kitob keltiraman. Kniga kitob deb yodlamang. Misol uchun, я вчера прочел интересную книгу. И bu narsani 15 marta qaytaring. Nimaga? Misollar har doim hayotingizdan olib keltiring. Misol uchun, siz o'g'il bolasiz, ha? Pistolet yodlab ol. Опять же, pistolet bo'lmaydi. O'g'il bola pistolet yodlamaydi. Pistoletlarni hamma biladi-ku. Nima so'z ostida topsak bo'ladi? Derevo deylik. Mana derevo, daraxt. Misol uchun shu so'zni yodlab olsiz. Ma'nosini, nimasini, u yo'g'ini. Buni yodlab olish uchun nima deysiz? Yoshligingizda biron bir daraxtdan yiqilib tushgandirsiz balki. Я в детстве упал с дерева. И siz bu narsani har doim esingizda, что siz yoshligingizda daraxtdan yiqilgansiz. Mana shunaqa tarzda yodlasangiz, birinchidan esingizda zo'r qoladi, yodlashingiz tezroq bo'ladi. Surib qo'ying bo'ldi, da. Ming bor uzr xalaq berib qo'ygan bo'lsa. Ya, yo'q, Вот, hayotingizdan misol keltirib yodlasangiz, esingizda qolishi juda ham osonroq bo'ladi. Вот в чем суть, короче. И plus nimaga bunaqa tarzda yodlash kerak? Chunki eski bilgan so'zlaringizni o'zingiz qaytarib olasiz. Ya'ni esingizda yanada mustahkamroq qoladi bu narsa. Вот, lug'atni shu tarzda yodlang. Потом, следующий совет, kitob o'qinglar. Qanchalik tupой и банальный совет bu. O'zi bu yerdagi agar sizda qanaqadir sverxestvenniy narsa kutayotgan bo'lsangiz, videoni yopib qo'yavering, chunki bu yerdagi sovetlarning hammasi banalniy и tupой. Просто odamlar qilmaydi bu narsani. Siz просто qilishga boshlang, ko'ring, bo'ldi. Короче, kitob o'qinglar, bo'ldi. То есть agar опять же men sizga Ницшени o'qishni boshlang demayapman yoki mana anu kitoblarim bor. Однажды в Берлине, Звезды в твоих глазах и т.д. и т.п. То есть или Война и мир тот же. То есть Война и мир mana darajam C2 rus tilida, men носительman. И Война и мирni men o'qiyman, o'qishni boshlasam qanchalik chiroyli yozgan. То есть насколько он же, какой же у него богатый словарный запас deysizda. O'rtasiga borib, "Ёб твою мать, я понял, что ты умеешь красиво писать" deysiz, tushunasizmi? То есть даже menga shu darajada nima beradi, emotsiya beradigan kitob. Men sizga aytmoqchi bo'lganim, что qanaqadir super qiyin so'zlar kitoblardan boshlamang, просто ertang. И если что, Telegram pulli gruppada bu kitoblarning hammasi tashlab qo'yilgan, siz hech nimani qidirishingiz shart emas. No, men hozir bu savetni hammaga beryapman. Telegram pulli kanalimni olgan odamga ham, olmagan odamga ham bu narsa просто foydali bo'lsa, men odam ajratmayman hech qachon. Ani puling yo'q ekan, bor yo'qol degan narsa bo'lmaydi. Вот. Просто kitobni o'qing. Internetdan kitob qidiring, ertak kitoblar qidiring, тот же Колобок, тот же Красная шапочка или та же, не знаю, сборник каких-то рассказов. Просто читайте, переводите и tarjima qiling-da, и bilmagan so'zlaringizni o'zingiz uchun yozib oling-da, tarjimasini qidiring. Ja bo'lmasa, Telegramdagi chatga yozsangiz hech kim sizni itarmaydi-da, to'g'risi. Telegram chatga просто yozing и o'sha Telegram chatda sizga maslahat berishadi yoki o'sha Telegram chatda sizga anaqasini переводini tushuntirib berishadi. И plus hayotda qanaqa aytiladi? Siz kitobda o'qigan narsangiz o'z aslida hayotda qanaqa aytiladi разговорныйda. O'sha narsalarni ham sizga tushuntirib beramiz. Вот. Просто odamlarga g'alati tuyulsa kerak, что, блядь, человек хочет столько всего хорошего сделать deb. Na, qanaqadir narsa qidiradi, что bu nimaga bizga yordam bermoqchi, nimadir qidiradi deb bor odamlar. Da, tushunasan, meni angel deb o'ylashadi-da. No, блядь, nima demoqchiman? Bab o'lib ketamiz-da. Bo'ldi, meni sizlarga javobim shu, bab o'lib ketamiz. Ya'ni men bu bilimlarni ham o'zim bilan olib ketmayman, 2-3 ta uyimni ham o'zim bilan olib ketmayman, mashinalarimni hech nimani o'zim bilan olib ketmayman. Bab o'lib ketamiz. Tagiga xuddi siz ham 2 metr pastga shunday yotasiz, bo'ldi. Просто ozgina anaqamiz savob bo'lsin deyapmiz-da, chunki gunohimiz ancha-muncha-da, ko'rib turganinglar-da.
Вот, опять же, это другая тема, я это не осуждаю, если что. И у меня в планах дальше все забивать, но это уже другое. Вот, и я это специально на русском говорю, чтобы узбекская аудитория это не поняла. Вот. Да. И u yog'iga keyingi sovetim bu ashula eshiting, multfilm ko'ring, kino ko'ring. Bo'ldi. Tushunishga harakat qiling. Kino ko'rganingizda ham iloji bo'lsa subtitr bilan ko'ring. Но subtitrlar o'zbek tilida bo'lmasin. Subtitrlar наоборот ruscha bo'lsin. Ruscha subtitrlarida ruscha kino ko'ring yoki любой киноni ruscha subtitrda ko'ring. Всё. Или мультфильм, тот же мультфильм. Опять же, Telegram kanaliga aytib o'tganimdek, Telegram anaqaga pulli chatga bu narsani hammasi tashlanadi. И bitta narsani sizlardan iltimos qilib so'ramoqchiman. Запретить kopирование qilib qo'yganmiz-da u yerda, ya'ni birovlarga tashlab bo'lmaydigan qilib qo'yganmiz. No, mani eshitishim bo'yicha qanaqadir narsalar borki, что siz ularni tashlashingiz mumkin. Вот, mani fikrim 300 ming, 400 ming pul bitta ko'chaga chiqib kelishingizga ishlatiladigan pulda. И bizani bu qilayotgan mehnatda ozgina qadriga yeting demoqchiman-da. Bu narsani iloji bo'lsa ulashmang hech kim bilan. Опять же, hammani insofiga men bu yerda nimadir deya olmayman. Aka, просто bizani mehnatda ozgina qadrini biling demoqchiman bo'ldi. Просто bizani mehnatda ozgina qadriga yeting, ozgina qadrini biling и birovlarga tashlab bermang. To'g'ri, og'aynilaringiz bordir o'rganmoqchi bo'lgan. Boshqa qashqalar bordir. No 300 ming so'm pul menimcha 300 ming, 400 ming so'm pul hech kimga pagoda qilmaydi. Hozirgi vaqtda Bekzod nima deydi? Mani fikrim shunaqa. Shuning uchun ozgina qadrga yetsanglar yaxshi bo'lardi, birovlarga tarqatib olmasanglar yaxshi bo'lardi. Bu xullas, kino ko'ring, multfilm ko'ring. Agar kinolarga hali tushunmaydigan bo'lsangiz, darajangiz u darajada ulug' bo'lmasa, katta bo'lmasa, опять же, super gruppada bu narsalar bo'linib tashlagan, no hammaga foydali bo'lsin deb aytaman. Darajangizni o'zingiz aniqlab oling. И multfilmdan boshlang, kinoni qiling, hammasini ko'rib boring. Вот, и потом ashula eshiting. No, ashula eshitganda ham rap eshitmang. Sekinroq biron bir ashula eshiting. Rus tilida rapdan boshqa janr bor, если что. Daraja sal kattaroq bo'ladigan bo'lsa, уже тогда rap. Всё. Chunki u yerda baribir endi опять же hayotda qanaqa gapirish keltirilmagan-u, просто listening yaxshi bo'ladi, ya'ni eshitishingiz yaxshiroq bo'ladi. Eshitishingiz именно rivojlanadi. Вот. И shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, bu narsani hammasini qilayotganingizda, bu degani misol uchun men avval lug'atimni yodlab olishim kerak ekan, so'z boyligimni ko'paytirishim kerak ekan, kitobimni o'qishim kerak ekan, kinoimni ko'rishim kerak ekan, ashulamni eshitishim kerak ekan. Keyin so'z boyligim o'tgandan keyin men praktika qilishim kerak ekan emas. Shuni orasida praktika qilasiz. Shuni orasida praktika qilasiz har doim. Shu narsani eslab qoling. Bu ertaga misol uchun rus tilida-chi 10 mingta so'z bilganingiz bilan bu degani siz gapirib o'tganingizda mandrash ushamaysiz degani emas. Har doim qo'rqasiz. Qo'rquv har doim bo'ladi. Men YouTube'ga nechinchi videoyimni olyapman o'zimni. Nechinchi marta misol uchun prirodada o'tirib Begi bilan olyapman. Begi birinchi marta necha yil oldin siymat qiluvdik. Men u vaqtda tatuirovkalarim yo'q edi. Men ketishimni oldinda Rossiyaga endi ketotgandim. 5 yil oldin bo'ldimi? 5 yil oldin, bundan 5 yil oldin men hali ham если что, siz mana shunday kanalim ustiga bossangiz, video degan taraf bor, shunday videoga kiradigan bo'lsangiz, 5 yil oldingi videolarni chiqib keladi sizga. 5 yil oldin ham xuddi shu ishni qilganmiz. Biz ham qo'rqqanmiz. Men haligacha qo'rqaman. Eng qiziq, oradan necha yil o'tdi. Men uchun bu, lekin bu qo'rqdim deganicha shu narsani qilishim kerak emas degani emas. O'shaning uchun shu narsani просто o'zingiz uchun bilib olinglar odamlar. Agar qo'rqadigan bo'lsanglar, hech nimasi qolib ketasizlar. Bля, у меня ноги затекли, Вообще, блядь. Oyog'im uyushib qoldi, если что. Hop. Я могу молчать. Buni pozasini ko'rsalarchi qotgan bo'lardinglar, mayli. Bundan keyingi maslahatim sizlarga bu kitob o'qing, ashula eshiting. Просто men ssenariy yozmaganman, если что, men yomon ko'raman. YouTube'dagi hamma videomni ko'rib chiqsangiz ham 5 ssenariy bo'lgan. Chunki men mana shunaqa improvizatsiyani yaxshi ko'raman. Просто qarab gapirishni yaxshi ko'raman men. Вот. Kitob o'qing dedim, ashula eshiting dedim, kino ko'ring, multfilm ko'ring dedim, praktika qiling dedim, lug'at yodlang dedim. Oltin sovet uyalmang dedim. Bo'ldi. Hammasini aytib bo'ldim.
Mana, Telegram'imni ham, anaqa pulli kanalimni ham shu orada reklama qilib o'tib ketdim. Если что, pastda Telegramda menejer akkaunti bor. O'sha akkauntga yozsangiz, sizga anaqani tashab beradi. Pulli kanalga qanaqa to'lov qilinadi, o'shani ichida ham bor, что 3 kun tekin kirib ko'rsatib bo'ladi. U yoq bu yoq hammasini nima qilib qo'yganmiz, если что. Tashab qo'yganmiz tushuntirishlarini. Вот. No, bu narsani men bu yerda tushuntirmayman. Agar sizga qiziqtirgan bo'lsa, nima qilmoqchi bo'laman, sotib olmoqchiman deydigan bo'lsangiz, sizga birinchi maslahatim anaqaga kiring. Telegram chatga kiring. 1-2 hafta ko'ring, atmosferani ko'ring, gaplashishlarni ko'ring, o'zingiz faollo ishtirok eting. Ana undan keyin o'zingizga savol bering. Men dalshi развиваться qilishni xohlayapmanmi? Men dalshi to есть bu tilni o'rganish niyatim bormi, o'rganmoqchimanmi yoki menga bu narsa kerak emasmi narsamim deylik. Deb o'zingizga savol bering. Ana undan keyin siz o'zingizga javob topganingizdan keyin, ya'ni da, men tayyor ekanman degan javobni topganingizdan keyin menejerga yozadigan bo'lsangiz, menejer sizga hamma narsasini tushuntirib, sizga tashab beradi shunda. O'sha orqali to'lov qilasiz. Bizning pulli Telegram kanaliga xush kelibsiz. Kirishingiz bilan birinchi qiladigan ishingiz, o'tda bizning общий chat bor. Srazu qo'shildingizmi? Srazu o'sha общий chatga kiring, o'zingiz haqingizda ma'lumot bering. Ismim shu, yoshim shunda. Misol uchun hozir Rossiyadaman, agar Rossiyada bo'ladigan bo'lsangiz yoki qaysi davlatda bilmayman, hozir shu yerdaman. Lekin o'zim shu yerda tug'ilib o'sganman. Hobbilarim shu, darajam shu, примерно. Опять же, iloji bo'lsa ruschasiga. Savollar bersanglar ham iloji boricha ruschasiga. Chunki gapirmoqchimisiz? Gapiring. Siz soqovdan gaplashishni o'rganmaysiz. Xullas, odamlar, plan shunaqa. Siz so'qotib qoldim. Sizni anaqangiz olmoqchi emasmiz. Pulingizni olmoqchi emasmiz. Bo'lmasa agar pulingizni olmoqchi bo'lganimda men hammaga o'xshab 3 kunlik marafon qilardim-da, keyin hammani tayyorlab sotardim-da, to'g'risi. Просто menga bu narsa qiziq emas. Chunki aytganimdek, maqsad pul emas. Maqsad odamlarga o'rgatish. Boshqa опять же, aytganimdek, sizlar mana qanaqadir angel ko'rib olishingiz mumkin. Na samom деле unaqa emas. Просто ozgina yaxshilik qoldiraylik, ozgina savob ish qilaylik. Просто biz bu narsaga vaqtimizni yetkazamizmi? Ozgina pul ham ishlaylik, конечно. Chunki agar pul ishlash yomon deydigan bo'lsanglar, pul ishlamoqchi bo'lgan niyatimiz yomon deydigan bo'lsanglar, bo'lmasa ishlamanglar, nima ishlayapsizlar? To'g'risi-da, nima ishlayapsizlar? Biz ham xuddi shunaqa, biz vaqtimizni yetkazamizmi? Pul olishimiz kerak. Yashashimiz kerak, onasi deymi? Xullas, короче, в принципе bo'ldi. Bo'ldi, tugadi o'zi shu bilan. Ikki og'iz gap, odamlar gaplashamiz. Mana fishkam bu просто.